Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Aytivanus. Bugun biz sizlar bilan Informatika 9-sinf darslar to'plamidagi 6-darsi bilan darslarimizni davom ettiramiz. Va nihoyat bugundan boshlab Python dasturini o'rganishni boshlaymiz do'stlar. Demak, birinchi bo'lib Python muhitini o'rnatib olishimiz kerak. Buning uchun bizga brauzer kerak va mana bu yerga Python deb yozamiz. Mana bu birinchi welcome to python.org ga bosdik va mana bu yerdan download orqali mana buni bosasizlar va yuklab olasizlar. Bundan keyin sizlarga kod yozish uchun mana bu Visual Studio Code'dan foydalansanglar, albatta mana bu yerga Visual Studio Code deb yozasiz va mana bu download linkiga bosasiz va mana bu yerdan Windows uchun Visual Studio Code'ni yuklab olasiz. Xohlasangiz Macintosh, xohlasangiz Debian yoki bo'lmasam Red Hat turidagi Linux uchun yuklab olishingiz mumkin. Tushunarligi? Endi bizda mana bu yerda men yuklab qo'yganman. Mana bu yerda bor. Demak, birinchi mana buni o'rnatishni boshlaymiz. Mana bu Visual Studio Code'ni o'rnatib qo'yganman men. Buni o'rnatishning qiyin joyi yo'q. Dali finish bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas, oshcha narsasi kerak emas. O'rnatish juda ham oson. Buni sozlashni albatta keyingi darsimizda ko'rib o'tamiz. Demak, Pythonni o'rnatishni boshlaymiz. Ustiga 2 marta bosamiz. Endi e'tiborli bo'linglar, mana bu yerdagi install now ga bosmaysizlar. Customize installation class, ya'ni manual ravishda o'zimiz o'rnatamiz. Agar mana bu yerdagi bossangiz, siz mana bu papkani ichiga o'rnatib qo'yadi. Bizga bunchalik ichkariga o'rnatishning keragi yo'q. Biz shunchaki sizga o'rnatsak bo'ldi. Demak, birinchi mana buni bosib qo'ydim va customize installation ga bosdim. Hammasi belgilangan turibdi. Next ni bosamiz. Install for all users qilamiz. Demak, mana bu yerda program files menga kerak emas. Sani o'ziga yuklaymiz. Bo'ldi, menimcha qolgan joyi shart emas. Xohlasanglar mana bu ikkovini ham talab qo'yishinglar mumkin. Installni bosamiz. Demak, ustanovka qilish jarayoni boshlandi. Ozgina kutamiz. Ustanovka qilish jarayoni unchalik ko'p vaqtda olmaydi. Bo'ldi. Close'ni bosamiz endi. Demak, buni o'rnatishni aytib o'tdim. Dali finish, qiyin joyi yo'q. Endi keyingi qadamda pusk erni bosasizlar va mana bu yerga cmd oynasiga o'tamiz. Mana bu yerdan endi Python deb yozamiz ishga tushirish uchun. Mana. Demak, Python dasturi ishga tushirdi. Bundan chiqish uchun exit bosamiz. Qovusni ochib olib qo'yamiz. Bu funksiya, ya'ni Pythondan chiqish funksiyasi hisoblanadi. Endi agarda sizda misol uchun Python xohlasangiz Py'ni o'zini ham olsangiz bo'ladi. Agarda Python yoki Py deb yozgan paytingizda mana bu oyna chiqmasa, siz nima qilasiz? Siz buning uchun pusk ni bosamiz, C ga o'tamiz. Mana bu yerdagi Python papkasiga kiramiz va mana bu narsani nusxa olamiz, copy qilamiz va mishkani o'ng tomonini bosib kompyuterni svойства bo'limiga o'tamiz. Так, endi дополнительный parametri средениga qo'shib qo'yamiz Pythonda. Menda hozir qo'shilgan bo'lsa kerak, mana bu qo'shilgan. Agar qo'shilmagan bo'lsa, salzat qilib, Ctrl start qilib qo'shib qo'yishingiz mumkin. Menda mana o'zi qo'shilgan. Tushunarliga? Skriptni ham qo'shib qo'yishingiz kerak o'zingiz. Tushunarliga? Qo'shib bo'lganingizdan keyin OK ni bosasiz. Keyin sizda ishlaydi. Tushunarliga? Endi demak, Python muhitini cmd orqali ham ishlasak bo'ladi. Xohlasangiz Pythonda o'zini ham mana bu yerdan chaqirib ishlasak bo'ladi. Demak, mana bunga birinchisiga bosamiz. Mana bu oyna orqali chiqaramiz. Demak, birinchi bo'lib Pythonda hello world chiqarish dasturi print funksiyasidan foydalanamiz. Mana bu yerga salom dunyo deb yozamiz, enterni bosamiz. Demak, bizga salom dunyo matnini chiqarib berdi. Print funksiyasi mana bu yerdagi o'zgaruvchini oynaga chiqarish uchun ishlatiladi. Tushunarliga? Keyingi darslarda ko'rishguncha rahmat.